Taksi chaqirganmidingiz? Ha? Taksi chaqirganmidingiz? Ha. Bo'l, hozir boraman. Aka, bu oynagingiz pastga qarab qoptimi? Nimani ko'rasiz bu oynada? Hali bir ayol chiqqan edi. Ayolim buzilmasin deb pastga qaratib qo'yganman. Qo'ysangiz-chi aka. Har bitta ayol chiqqanda pastga qaratib qo'yaverasizmi? Undan yoshsiz, kuch-quvvatingiz bor, mazza qilib yashashingiz bo'lmaydimi? Ayollarga qarasangiz nima qilibdi? Ukam, bugun ayollarga qanaqa nazarda qarasangiz, ahli ayolingizga ham xuddi shuna nazarda qarashadi. Bu ham bir qarzdagi gapda. O'zingiz qayerga ketyapsiz? Hali uylanmaganga o'xshaysiz. Uydagilargami? O'rtoqlarimga ketyapman. Bugun ularnikida qolaman deganman. Bir mazza qilar ekanmiz-da bugun. Boshqa hech narsa kerak emasmi? Taksi chaqirganmidingiz? Qo'lingizdagi gulga qaraganda onajonni xursand qilgani ketyapsizmi? Bugun men ham gul olib onajonimni xursand qilaman. Sizga o'xshab. Aka. Orqaga qaytaring mashinani. Tinchlikmi axir? Ha, tinchlik. Dunyoni o'zgartira olsaydim agar uzun bo'lardi tonglar muqarrar, g'ossa yo'llardan nar